Oddiy gaplashamiz. Ayting, qanaqa? Lobbi temada gaplashamiz. Qachon kelasiz? Qachon kelasiz? Manzilingiz qayerda, aka? Hozir keling. Hozir kelasizmi? Hozir keling. Nima, hozir keling. Ertaga kun yo'qmi, aka? Ertaga ham quyosh chiqadi, xudo xolasi. Bodom zo'rdan, hozir keling. Uvering kusiz o'ziga, hozir keling. Bir o'zimmi? Xo'p, men bir o'zingizmi, ikki o'zingizmi, aka? Nima qizib bor uni? Man o'zimdan deb yo'q shu bo'lib. Men Rizal, iltimos sizdan birator. Nechinchi yilsiz? 2003-man, aka. Bir yosh katta ekansiz. Yosh bo'lib menga gapiring. Xo'p, qarang siz. Mader shunaga chiqqan. Xo'p, siz mader berganingizda davro berib qo'ygansiz, xo'pmi? Riza, bitta gap. Siz uchrotdi o'zi maderlaringiz uchrotdi. Kriz otishadi, ko'p chiqib bermang. Bo'ldi, bo'ldi. Tushundim. Suv ichib kelayapti. Team match, let's go. Man keldim, bo'ldi. Bo'ldimi? Chotkim emas. Bo'ldi, bo'ldi. Qaytaring. Davay, bo'lsang, birodar. Tuh, man, o'z M24da o'ynayman, faqat ana sirpanmi o'ynayman, iltimos. Sirpanmi? O siz ham unda full ochiq o'ynaydi, chiqib unda. For the red team. Nice shot. Yomonmiz, shunaqa, brat.
Gap yo, gap yo. Otmay uni qarajda beradi. Expired! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Bro, ne patket qilmayapman u. No mercy. Reloading. I got supplies. Cover me. Nada, qayerda bildingiz? Gap yo, gap yo.
Ya gapi. Мен эми мен тамаша эч жо брату. Мен яшыр мөмөт билбейм. The blue team doesn't have a lot of time left. Killing spree for the red team. Dead. Team victory. Mangi gözüktü uruşdu, gətəz bura tox. Ha, baki. Okay.